Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Men xavfsiz kuzat borayotganlar. Bugungi video obzorimizda reklama asosida bo'ladi. To'g'ridan-to'g'ri mulk egasining telefon raqamini yozib qo'yamiz. Chilonzor tumani O'zbek filmda joylashgan shinamgina uy, yer uchastkasining razmeri 2 sotik. Binoning umumiy kvadraturasi 300 kvadrat. Mana uglovoy tushgan uy, ko'rib turibsizlar, mahallaning yon atrofida juda ham yaxshi joyda joylashgan, lokatsiyasi zo'r. 3 qavatli imorat, podvol 1 va 2 qavat. Darvoza yon tarafida joylashgan. Oldida agaroti bor, palisadnik. Yon atrofdagi uylarning ko'rinishi. Hovliga kirib kelamiz. 1 sotkasiga imorat tushgan va 1 sotkasi hovli uchun ajratilgan. Navest tegida ikkita mashina sig'adigan joyi bor. Bu joyda zelenoy zonaga ajratilgan joy. Hozir navest bo'lganiga imoratni yaqinroqdan ko'rsataman. Hovlida hojatxona joylashgan. Bu uyda ikkita sanuzel va bitta hojatxonasi bor. Umumiy xonalarning soni 4-ti. Prixoshkaga kirib kelamiz. Mebel va texnikalari hamma narsa qoladi, faqatgina shaxsiy narsalar olib chiqib ketiladi. Chap tarafda oshxona joylashgan. To'g'rida 1-chi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi va o'ng tarafda zal. Oshxonadan boshlaymiz. Oshxonaning ko'rinishi, oshxonaning razmeri uzunasiga 7 metr va eniga 4 metrni tashkil qiladi. Demak, imoratga kirganda chap tarafda oshxona joylashgan va o'ng tarafda zal. Zallar razmeri ham bir xil. Xonalar hozir ko'rsatamiz, hamma xonalar razmeri bir xil tushgan. Demak, 7 ga 4, har birta xonaning razmerini aytib o'tmayman, sababi bir xil. Mana zalning ko'rinishi. İki taraflama yorug'lik tushadi. Mana parda orqasida ko'cha tarafga qaragan oyna romlari bor. Va bu joydan ham yorug'lik tushadi. Ya'ni hovli tarafga qaragan. Har birta xonada tepli regulyatorlari bor, datchiklar o'rnatilgan. O'zingizlar xohlagan temperaturaga moslashtirib qo'ysangiz bo'ladi. Birinchi qavatdagi yuvinish xonasining ko'rinishi. Demak, birinchi qavatda umumiy yuvinish xonasi, oshxona va zal joylashgan. Endi uyga ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Bu yetib butunlay podvol, 100 kvadratli kattagina podvol, ikkita xonaga ajratilgan. Bu video davomida bu joylarga ham tushib ko'rsatamiz. Demak, ikkinchi qavatga ko'tarilganimizda xol. Xuddi birinchi qavatdagi ikkita xona bor, chap va o'ng tarafda va to'g'rida yuvinish xonasi joylashgan. İkinci qavatga ko'tarilganda 10 tarafdagi xona ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxona.
Bu uyi o'zligi uchun yaxshi maqsadda yashash uchun qurishgan. Qurilish mollarida ekonom qilishmagan. Ikkinchi qavatdagi yuvinish xonasining ko'rinishi dush kabinkasi o'rnatilgan. Eronli kafellar ishlatilgan, mana yaxshi santexnikalar o'rnatilgan. Sanuz yo'q. İkinci qavatdagi ikinci xonaga kiramiz. E'tibor bergan bo'lsangiz, hamma xonalar razmeri bir xil. Patologik razmeri 3 metr 30 santimetr. Ya'ni har birta qavati 3,5 metrdan ko'tarilgan. 20 santimetr gipsokarton tushish hisobiga toza 3 metr 30 santimetr qolgan. Domofon o'rnatilgan, kameralar o'rnatilgan, hamma narsa tayyor, shu holatida sotiladi. Sanuzelning ichida kuxnada, holda va koridorlarda tuplik pollari o'tkazilgan. Endi uy parvol qismiga tushamiz. Uchta etaj beton plitalari bilan yopilgan. Ko'pchilik uy tom qismiga to'sin tashlaydi. Bu joyda aytib o'tganimdek, ekonom qilinmagan qurilish mollarini yaxshilab mustahkam qilib qurilgan kompaktli shinamgina uy. Uyi podvol qismiga tushdik. Uyi podvol qismida yana ham ikkita xona bor. Shu katelnikdan boshlaymiz. Suv uchun 1 tonnali yo'mqist. Bu mahallada suv, gaz, svet va kanalizatsiyalardan muammo yo'q, ya'ni kommunikatsiyalardan. Shunday bo'lsa ham 1 tonnali suv uchun yo'mqist qoldirilgan. Mabodo suv o'chib qoladigan bo'lsa, bu uyda doimiy suv bo'lib turishligi uchun shu yo'mqistda doim 1 tonna suv saqlanadi. Bu joyda mana 200 litrli suv uchun boiler o'rnatilgan va ikkita dux konturli kotel. Bu joyda kladovka. Birinchi va ikkinchi qavatda sanuzel joylashgan edi. Mana podvol qismida kladovka qilingan. Sababi podvol qismi uchun sanuzel lozim bo'lmagan. Bu podvoldagi ikkinchi xonani ko'rinishi. Xonadon egalari bu joyni bolalar uchun igrovoy xona qilib foydalanishadi. Xohlaganlar jiloy qilib foydalansa ham bo'ladi. Demak, bu video abzor reklama asosida bo'ldi. To'g'ridan-to'g'ri uy egasining telefon raqamini yozib qo'yamiz. Chilonzor tumani O'zbek filmda joylashgan shinamgina uy, 2 sotu yer uchastkasi, shundan 1 sotkasiga imorat qurilgan, har birta qavati 100 kvadratdan, ya'ni 3ta etaj, umumiy 300 kvadrat. Uy egasining telefon raqamini yozib qo'yamiz. Bemalol shu telefon raqamiga qo'ng'iroq qilib murojaat qilishingiz mumkin. Men ko'cha tarafdan yana bir marta ko'rsataman. Lokatsiyasi juda ham a'lo darajada, katta yo'lga unchalik uzoq emas. Yaxshi mahallada joylashgan shinamgina kompaktli uy. Telefon qilinglar uy egasiga to'g'ridan-to'g'ri aloqaga chiqishingiz mumkin.